Referisi Michael Martin. Demak, Amirxon Alixo'jayev hamda Magomed Saliyev qarama-qarshi kuzatamiz do'stlar. 74 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Barchasi tayyor va birinchi raund boshlandi. Biroz avval dog'istonlik jangchi deb adashibman. Chechenistonlik jangchi ekan Ahmad klubidan. Demak, birinchi raund start oldi, low kick bilan boshlab berdi. Magomed. Ha. Magomed Saliyev 15 ta jang o'tkazgan. 11 ta g'alaba va 4 mag'lubiyat. Alixo'jayev esa 12 ta g'alaba. Oyoq zarbalari yaxshi ishlayapti. Mag'lubiyat. Oo, yaxshi vaziyat, yana bir. Oo, davom ettirishi mumkin. Aylanma zarba. Tarix. Oo! Qanday kutilmagan nokaut do'stlar. Oo! Uh, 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 uh. Albatta, kutilmagan zarba doim og'irroq bo'ladi. Kutilmagan zarba doim og'irroq. Jangni qanday boshlagan edi. Hujumga o'tib qo'yamiz ustida. Turishga harakat qilyapti endi hamyurtimiz. Bu albatta jangchi instinkti. Lekin biroz dam olish kerak. Magomed Saliyev ham hozir raqibga hamdardlik bildiryapti. E'tibor bering. Ko'zini uzgani yo'q raqibidan.